Salom, biza hozir Manisdamiz. Bugun 29-dekabr. Mana ayollar. Bugun safarimiz oxirgi kuni. Hozir samolyotga uchishiga tayyorlanib, poyezd kutib turib, biz aeroportga ketyaptik, shunaqa gaplar. Mana gruppa startda. Mana ayamlar. This Skyline takes you to Terminal Biza 2, hozir concourses D keyingi and E. terminalga Please note that o'tyaptik. at the next station no exit is possible. Aeroportda biza. The next exit option is Terminal 2, Mana apam, concourses salom. D and E. Check-in qilishga ketyaptikda. O'zbekiston havo yo'llarini samolyotda ham turibdi ekan. Dumidan ko'rinyapti. Hozir. Bu hozir ichki samolyot nimasi bo'ldik. Hozir to'xtab turib ko'rinadimi? Samolyot ko'rinmas ekan. Mayli. Ayam chiqsalar ko'radi. Yaxshi yetyapsizlar, ayamlarni kuzatib yubordik. Mana Usmonbek, mana opam, mana man. Kirib ketdilar уже. Ana lekin. Yaxshi yetyapsizlar.